UFC ufcturnirlarini ufc fight pass platformasi orqali muntazam kuzatib boring hoziroq ro'yxatdan o'ting assalomu alaykum said yoqub sizni efirimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz va nihoyat bizning hamyurtimiz o'zbekistonlik jangchi said yoqub qahramoni bilan suhbat qilamiz ufc bilan hamkorlikni boshlaganimizdan beri hozircha o'sha baribir chet ellik jangchilar bilan gaplashayotgandik va xursandmiz o'zbekistonlik bilan suhbat qurayotganimizdan xush kelibsiz efirimizga assalomu alaykum man xursan. uh, bu nü, bu üçün, uh, ham xursand birinchi marta o'zbekistonlik reportyor bilan gaplashganim uchun bu man uchun juda ham katta sharaf rahmat katta endi um, bevosita mana said yoqub qahramonov deganda yakka kurash muxlislari bilishadi ufcdagi o'zbekistonlik yeah. jangchi uh, biroq endi qiziqishni boshlaganlar baribir bilishni xohlashadi qayerda boshladi said yoqub qaysi sport turi orqali kirib keldi mana shu sportdagi faoliyatidan ufcga kirguncha qisqagina gapirib bersangiz uh, bilasizmi hammasi bizada ну no, o'zbekistonda samarqand shahrida boshlangan yoshligdan beri faqat sport chunki boshqa narsa bo'lmagan biza mani oilam shu biza shu sportsmenlarni oilasidan kirib chiqqan uh, o'shaning uchun yoshlikdan amakilarim dadam bizada faqat sport va maktab birinchi maktab birinchi ochradda bo'lgan i sport ikkinchi ochерaдda bo'lgan agar maktabni yaxshi o'qimasam yoki maktabda problema bo'lsa mani zalga qo'yishmagan o'shaning uchun man ikkovni balans qilib unisini yam bunisini ham lekin manga sport ko'proq yoqgan o'shaning uchun hammasi samarqanddan boshlangan sambo sporti birinchi aslida sambo sportidan boshlab keyin ikki ming o'ninchi yil amerikaga kelib amerikadan ham ужe Uh, sportni da, davom etib chunki amerika уже o'n uch yoshimda kelgan bo'lsam уже o'n uch yoshda уже bu yerda baribir amerikada возможность ko'proq o'shaning uh, uchun bu yerda man uchun как бы <coughs> man o'ylayman man uchun haqiqiy sport amerikada boshlangan chunki uh, возможность uchun у bu yog'i уже istoriya уже bu yog'i faqat sport bo'lgan sport sport uchun man ko'p narsadan voz kechgan например tug'ilgan kun bayram to'y oilam bilan o'tirish chunki man постоянно постоянно faqat сборларгa um, borganman yoshligimda faqat sборda oilam bilan kam um, yashagan tushunyapsizmi yiliga ikki uch oy bo'lgan bo'lsam qolgan yetti sakkiz oy faqat сборda yurganman ну no, уже shu paytgacha hayot shu endi manzil bo'lgan man faqat xohlagan shu urushshni xudoga xudoga shukur man o'ylayman biza shu yoqqacha yetib keldik sekin sekin bundan buyon yana ko'tarilaveramiz undan keyin man o'ylayman yoshlarga ham yo'lni ko'rsatib uh, ularga ham shunaqa возmoжность berishga harakat qilish ufc bilan shartnomangiz hozirgi amaldagi shartnomangiz nechta jangga mo'ljallangan hozirgisi uh, uh, to'rtta boyga bu mm -hmm. uchinchisi va undan keyin yana bitta jangingiz bo'ladi nasib qilsa ana shu to'rttala jangda chiroyli g'alabaga erishib ufc rahbarlari e'tiboriga tushib yangi shartnomalar tuzishingiz tarafdorimiz chunki sizni faoliyatingizga e'tibor beradigan bo'lsak mana mahmud murodov kirdi liliya jang o'tkazdi zarruh janglar o'tkazdi siz ham boshqacha bir kayfiyatda kirib keldingiz ya'ni o'sha ufcga xos bo'lgan sizda ozgina trash treshtoking ham bor raqibga ruhiy bosim o'tkazish va bosim o'tkazib bo'pibsiz said nurmagomedovga kecha biz bilan suhbatlashganda ozgina jahldorroq bo'lib gaplashdi va efirdan tashqarida ham siz haqingizda bir ikkita savollar berdi endi o'zbekiston auditoriyasi uchun aytishingiz mumkin bu qanaqadir e'tiborni tortishga harakatmi yo sizda o'zi shunaqa unga nisbatan qanaqadir uh, agressiya bormi bilasizmi unga nisbatan agressiya yo'q bular bilasizmi <coughs> uh, bular qachonki bular emas именно qanday uh, tushuntirsam чтобы uh, yomon yomon eshitilmasligi uchun o'zbekiston ahlini ko'p odamlar o'ylaydi biza mehmon do'st угости qilamiz plov qilamiz yuvosh mehmon qilamiz gapirmaymiz агрессивный emas faqat mehmonlarni qanday desam ну bizada shunaqa kulturamiz shunaqayu bizani bizda bizani kultura o'ylayman yuvosh endi bu sport shunaqayu bu yerda unaqa narsa yo'q yuvoshlik agar unga bironta aytgan gapim yoqmagan bo'lsa unda shanba kuni zo'r возможност bor bu buni mandan gapimga javob berishi yo nima qilishi unda zo'r возmожnosть bor tushunyapsizmi o'shaning uchun bular man bunaqa gap qilganimda faqat bular hayron qoladi ko'zlari ochilib ketadi vau wow. bizlar bular o'zbeklar bunaqa narsani kutmagan edik lekin manda yo'q man, man bularga qarayman kaк raqib qarayman dushmandek qarayman bularga chunki bu ertaga shanba kuni mani urushga chiqyapti tushunyapsizmi mani ta ursa men uyga bitta chek bilan boraman bu mani stolimdan nonimni olyapti tushunyapsizmi man bunga yo'l qo'yishga harakat qilmayman даж qo'ymayman даже o'shaning uchun raqibingizga qanday qaraysiz man raqibga shunaqa qarayman bu man uchun e dushman man dushmanimga hech uh, qachon yuvoshlik qilish niyatim yo'q o'shaning uchun no, ну agar uni gaplari uni terisiga kirgan bo'lsa значит bu uni problemasi lekin man man ham uni intervyusini ko'rdim manga даже в не интересно agar agar iнтересно bo'lganda man bunga o'xshagan jahl qilardim balki mana bitta jangingizda muddatidan oldin g'alaba qozondingiz yana bitta jangingizda oxirigacha urishdingiz um, ba'zi eshitamiz ufc jangchilari menga kerak edi shu oxirigacha distansiyani o'tish o'zimni sinab ko'rish qaysi jangigiz sizga o'sha ko'nglinizga yaqinroq bo'ldi ko'ngligiz to'ldi rasmi agar любой jangchi aytadi что man o'zimni sinash uchun shuncha urush qildim desa u noto'g'ri narsa lюбой jangchi chiqib bu yoqqa boyini tamom qilishga harakat qiladi man ham u o'n besh minut urush qilish niyatim yo'q edi lekin urush qilgan sapernigim kuchli bola uman harakat qildim man uni болевой qilishga unday qilishga lekin o'xshamadi o'shaning uchun o'n besh minut agar uni aytgan ba u noto'g'ri u allatyapti nima edi savol esimdan chiqdi bo'ldi javobini oldi oldingizmi javobini ha javobini oldim demak imkon qadar siz tez tugatishga harakat qilasiz distansiyani to'liq o'tish niyatingiz yo'q endi qarang o'sha to'liq o'tgan jangingizda teykdounlar soni bo'yicha bir qanaqadir kichik rekordlar o'rnatdingizda saidni oldingi janglarini ko'radigan bo'lsak asosan stoykada urushishga intiladi bu qanaqadir sizni rejalaringizni buzib qo'ymaydimi chunki siz oxirgisida kurashga ko'proq intildinizda bilasizmi oxirgisida kurashganimni sababi <coughs> u um, bola haqida judayam ko'p maqtab yuborishdi uni kurashini man u bolani yaxshi bilaman qanaqa уровеньda kurash uni prosta man прosто kallamda shu narsa edi hozir kurashishni buni уровенi katta emas o'shaning uchun gapirishdan oldin man o'ylayman уровеньi tekshirish kerak orqasini tekshirish kerak nimalarni yutgan qayerlarda bo'lgan o'shaning uchun man buni kurashib o'shaning uchun man o'ylayman qanaqadir narsani balki докаzать qilish edi balki tushunyapsizmi shunaqa а так buni stoykasiga kelsak buni stoykasi faqat bir raundlik stoyka уже ikkinchi uchinchi <muchas> raundda bu уже charchaydi даже oxirgi boyagiam qaraganda urush qilgan sapernik o'ttiz yetti yoshar takoнбразилец u ham bundan battar charchagan edi ikkinchi uchinchi raundda и n bunga nima yoqmaydi bunga yoqmaydi qachonki buni yuzida turib bunga faqat нападат qilib ataka qilganda bunga bu narsa yoqmaydi tez charchaydi chunki buni stili shunaqa uh, bilasizmi aylanib tepish oyoq bilan ko'p ishlashda uh, bu odamni charchatadi o'shaning uh, uchun to'g'risini uh, aytsam birinchi boyimdan ham uh, boydan oldin shunaqa ощущение bor edi такой qo'rqgandim boy berishdan чтоы man xohlamayman o'zi chiqib yutqazib birinchi boy yutqazsangiz как бы bu yaxshi ko'rinmaydi и keyin uh, ikkinchi boydan ham xuddi shu narsa bo'lgandi chunki birinchi boy как бы olti kun sakkiz uh, kunda menga berishgandi как keyin est vest qildi o'ylayman sakkiz yuz gramm sal lишнiйi qilgandi chunki успеть qilmagandim ves tashlashga o'zbekistonga uchib keldim dushanba kuni vegasga chorshanba kuni yetib keldim o'shaning uchun успеть qilmadim ikkinchi boy уже ikkinchi boyda man bularga dokazat qilishim kerak edi чтобы man ufв o'shaning uchun undan ham shunaqangi manda bosim ощущение bo'lgani shu qo'rquv даже boydan ham oldin слишком эмоциональный и ko'p narsalarni esimdan chiqib faqat shu ko'pincha barbani ishlatib ezishga harakat qildim o'sha xohlamadim что какой то xato qilishga chunki bilasiz bizani sportda agar стойкадa ishlasa strайkingda bu faqat ellikka ellik kim birinchi tegsa o'sha yutishi mumkin o'shaning uchun kurashib uh, uni uh, xato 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 qilmaslikka mm -hmm. ko'pincha kurashdim hozir bu jangda to'g'risini aytsam даже vashe hech qanaqa yo'q og'irlik dajе yelkamda hech qanaqa og'irlik his qilmayapman balki bu yaxshi narsadir balki yomon narsadir bilmadim lekin man o'zimni shunchalik уверен shunchalik ishonaman что bu bolani уровен mandalik emas maqtanish emas balki bu спортивный уверенность deyiladi man o'ylayman buni stoykasi ham uncha ham yaxshi emas chunki urush qilgan bolalarini qarasangiz uh, bitta yaxshi bola bilan urush qildi o'shanga yutqazgan barseloga bitta o'sha hu yaxshi qolgan bolalar kim bilan urush qilgan kodi stemin man kodi stemin bilan las vegasda ufcdan oldin trenirovka qilganmiz zalda mana bu bolani bir vasще izg'alab tashlagan mm -hmm. o'shani yutgan qolgan saparniklarni hech kim tanimaydi ular даже ufc dan urush qilmaydi уже tushunyapsizmi mm -hmm. mani birinchi sapernigim uni o'rtog'ini timur valiyevni nokaut qilgan o'shaning uchun bular как бы слишком как бы у нас bizada yo'q unaqa yaxshi отношения keyin uh, umar bilan urush qilganman o'shaning uchun ham как бы ако unaqa yo'q bizada yaxshi отношения shuning uchun keyin ranni Lawrence kuchlik kuchli jangchi bu hali men o'ylamayman bu shunaqa man urush qilgan man urush qilgan bolalar bilan bu urush qilmagan hali tushunyapsizmi e bu 30 ga kirgan uji bu unaqasidan o'tdi o'zini uh, uh, prime di, di, uh, prime deydi time dan prim deydiyu 30 yoshar halyacha prelimda urush qiladi Menga men bu haqida gapirganim sababi bu aytaydi man скромный aka скромность bizar ham скромный hamma скромный hayotda скромный bo'lish kerak lekin bu sportu qanaqadir qanaqadir shu odamlar bizani tomosha qilganda shu o'n besh minut tomosha qilganda ularni qanaqadir shu hayotdagi pробlemasi qanaqadir oilaviy problemasini izdan chiqarib shu bizaga интересоваться <laughs> qilsa bu biza uchun ак man uchun yutuq man shuning uchun urush qilaman чтобы i̇şte, qanaqadir kimgadir balki entertainment berish uchun tushunyapsizmi işte a bu bola уже nechinchi boyi yettinchi boyi to'g'rimi u aytyapti кто он саид кто он что я должен раскрутится qilsam deydi gap manda emas gap sanda sani oltinchi yettinchi boying ufs sani haliyam ufs уважать qilmaydi tushunyapsizmi haliyam pa urush qilib yuribsan <imitation> <imitation> agar shunchalik man nikto bo'lsam nega man bilan boyni qabul qilding bironta o'zingdan balandroq odam bilan qabul qilarding o'n to'rtinchi nomer o'n uchinchi nomer o'ninchi nomer lekin uni biladi unga bu бояс berishmaydi chunki unga bu bо berish nе сtоит chunki bular fanat fanat fanatlarga sot olmaydi bu boyni tushunyapsizmi o'shaning uchun manda ikkita boy уже man top o'n beshdagi bola bilan urush qilyapman bu man uchun plyus va un uchun minus o'shaning uchun u nervi qilyapti o'shaning uchun u ko'p o'ylayapti chunki unda og'irlik ko'proq chem manda tushunyapsizmi endi mana o'n beshtalikga kirish maqsadi bor tushunarli sizda va siz o'sha bu masalada ham reyting bo'yicha ko'tarish masalasida ham o'zingizni agressiv tutmoqchimisiz ya'ni o'sha ko'p jangchilarni ko'ramiz ufc rahbariyatidan ber manga topoviy raqiblarni deb so'raydi ba'zilar esa shoshmasdan o'sha fc beradigan raqiblar bilan jang qilib sekin sekin ko'tariladi sizni strategiyangiz haqida bilmoqchi edim bilasizmi man уже yigirma yettiga kirganman man xohlamayman bu sportda o'ttiz o'ttiz ikki yoshda hali ham bu sportda yurishni xohlamayman man yigirma yildan beri sportda bilasizmi o'shaning uchun ну агрesсивный emas qanday aytsam bu fakt ko'p gapi fakt tushunyapsizmi chunki man tushunamanu nima bo'lyapti mana pa, ko'rasiz padi pimblet hmm. sugar omali bular yutqazsa ham bularni baribir yaxshi ko'rishadi tushunyapsizmi hmm. said yutsa ham yutqazsa ham farqi yo'q xuddi ham shu narsani na xohlamayman man ham shunaqa bo'lishini man xohlayman chunki bu sport вечный emas sportdan keyin man xohlayman yana biror narsa qilish uning uchun sizga nima kerak uni uchun sizga xalq tomonda bo'lishi kerak tushunyapsizmi o'shaning uchun man xohlamayman o'ttizga o'ttiz ikki yoshga kirganda haligacha sportda bo'lishini xohlayman uje keyingi ikki uch yilda bu уже agar kamargacha yetib borsam yetib boraman undan keyin все manga уже interas yo'q tez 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 bo'lgani ish bo'ladi bo'lmagani bo'lmaydi tushunarli mana bizada o'zbekistonda hozir ufc ga qiziqish juda yam ko'paygan sekin sekin jangchilar ham ko'payyapti va mana sizni faoliyatingizni kuzatishyapti hozir muxlislar bugungina e'lon qilindi muradov professional ligasini ufc fight pass translatsiya qiladigan bo'ldi yaqin vaqt ichida o'zbekistondan yanada ko'proq jangchilarni kutsak bo'larmikan qanchalik kuzatasiz o'zbekiston mma olamini man hammasini kuzataman chunki siz, siz kwa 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 bu narsani kuzatishingiz kerak siz bilishingiz kerak как mani ishimu bu o'shaning uchun qani mani как aytsa kalli deyishadiyu sizni boshqa ular ham как hamkasb hamkasb ular ham men ham hamkasblarimni как бы tekshirib turaman qarayman qani nima bo'lyapti bizani o'zbekiston mmada nima bo'lyapti nima turyapti lekin man bunday qarayman ko'pincha uh, mashenniklik yolg'ona ufcga o'tdi yuz marta yiliga to'rt besh marta ufcga o'tadi shunaqa ka, раскрутка instagramda bo'lyapti tushunyapsizmi вот haqiqiy sportsmen kam haq, bilasizmi haqiqiy jangchi rezultat berishi kerak и все результат man o'ylayman ko'pincha shu hozir bizani mma hozir bizaga bilasizmi nima bo'lib qoldi Uh, instagramda там klass ko'proq olish подписчик yig'ish и yi там reklam рекламный боецlar ko'payib qolgan tushunyapsizmi haqiqiy боецlar как бы qolib ketyapti o'sha скромность bilan qolib ketyapti man o'ylayman zo'r bolalar bor yaqin shu ikki uch yilda ko'payib qolishamiz yana просто yaxshi bilasizmi yaxshi trenerlarni yonida bo'lishi kerak kakoy тa mentalitet mentalitet bayo bo'lishi kerak tushunyapsizmi xomush mehmondo'st mentalitet bilan bu sportda yuta olmaysiz og'ir bo'lish og'ir bo'lib men o'ylayman bu sportda yutish qiyin tushunarli <coughs> <coughs> rahmat anchagina ochiq suhbat uchun juda ko'p menga ham yozishdi said yoqubga o'sha yetkazing biz muxlislik qilamiz kuzatib boryapmiz janglari zo'r o'sha o'zini tutishi hammasi bizlani o'sha faxrlanishga majbur etyapti deyishyapti shuni sizga yetkazib qo'ymoqchi edim va albatta katta rahmat omad tilab g'alaba kutib qolamiz katta rahmat sizga sizlarga katta rahmat butun o'zbekistonga assalomu alaykum и поддержка uchun rahmat sog' bo'ling rahmat intervyu uchun rahmat sizga ham